Agela karaylar, bu ulama saçmaz. Bu ayak kim? Krasovkalarda. Yani krasovkanı ki, üçü de plasmas sası bulur değil mi? Aşına kuru bir adı gelsin o. Yok anca münçası. Deşen orayı da yolgun yapırmıyor. Anca münçücü diyor. Brink. Aynen, bana şu razmerdeki, bana şu türlü arkamçımız. Fakat Kıtoy'dan kilerdi. Narıksal kımmetle koyanı ki, ahir üstüne o günü dişörtük yesi vardılar. Lan bizikiler geldi yok ki. Arkan tokuş biznesi gibi hoş geldiniz dostlar. 220 volt işledi genç sanırlarımız. İşlesini karıyla. Fazla süreç yok iken şimdi bir emeller. Görüp durgenlerin deyik bir neyse kaltaklar eğlenip çokulu bana buna ki işler yaptı. Bana bunu ise hakik arkan işler yaptı. Bir metre de işte. Ekele karıyla. Üyde 220 volt tök bilen ne biznes kısa bulalım. Arkan çıktılar bu satıyorlar arkan. Yaxşı fayda qilasizlar. Hop, birinchi navbatda stanoklar arzon. İkinci navbatda bir yaxshi tochka topib arenda qilish ham kerak emas. Uyda 220 mana shunaqa darvozaxona bo'lmasam sal etayroq deb navest qilasizlar qishki yozgi sharoit qilib qo'yasizlar. To'kkulasizlar, chiqaraveradi. Seriyasi ham bor, ip g'altaklari, mana shu g'altaklarni ko'rsatib qo'yasiz. Hammasi bor. Hop, bu maydaroq chiqaradi, ko'rib turibsizlar. Mana bu arqam chiqaradi, 16 gacha chiqaradi. Buni kattaroq 20 yo'g'onlikda chiqaradiganlari ham bor. Narxi 700 dollar, bittasini o'zi bir kunda 200 ming so'm foyda tashlaydi. Toza foydasi 200 ming hisoblayverasizlar. 700 dollardan. Hop, mana bu yerda matalka deydi, mana bu g'alta ko'ra beradigani bor. Bu ham 700 dollar. Mash istamagimiz. Bu ham 220 ga ishlaydi. Maşı, şu boya etken 20'lik yoğullarına çıkaradı. Yani bu, bakvat rağı. İmha bir de mutlak yengilik. Karayla, yok Özbekistan'da. Bunlar değerli, bunlar hem yok Özbekistan'da. Başka joyda. Fakat naş Farhana'da, Farhana'lık ekele çıkarışadı bunu. Muğun karayla arkamçını. Bu ne demek ki? Ayak kıyımlarda bağıtçı. Bu yok idi. Bundan hem yengilik gibi hesap koyuştu. Üçte galof geldi. Bir vakti uzdu. Üçte mehneke metrelə atıb çıxaradı. Bunu ham 700 dollar qə verişə vuradı. 220-ə keçdi. Bundan çıxan məhsulatı hazır ayaq kiyimge bağış qılış jarayonunu ham göstərib verəmiz videoda. Onun üstündən ham var. Xalisdan yapala qarğamçımız var. Ondan ham var. Reboy video davamında nə iki görsələrin hamısını aka tayyorlab, kerak bolsa ustanovka hamısını işlətiş qanaqa obuchenilərə turgatıb qoyuşadı. 3,5 ming menga yoqqan tarafi 3,5 ming dollarga hozir nima biznes qilsa ham bo'ladi deydigan payt o'p qoldi. 3,5 ming dollarga mana shundan 5 ta qo'ysangiz kuniga 1 million so'mdan topsa bo'ladi. Bosh og'riqsiz. Bitta odam bemalol qaraveradi. Uydan chiqmasdan foyda qilsalaring bo'ladi. Video davomida aniq ma'lumot berganmiz va yana akalar sizlardan chuqur iltimos deymizmi shunaqa poddeshka sifatida belgi va like şan bitta basıp qo'yinglar kela. Sizdan hech bola ketmaydi, pul ketmaydi. Hech bola bo'lmaydi xullas. Faqat foydali tarafi video ommalashib ketadi. Ko'pchilikka boradi. Mana shunaqaga qiziqib, odamlar olib, o'rnatib, chiqarib, sotib, puli ko'payib, O'zbekiston rivojlanib ketadi keyin. O'zi yaxshi ketyapti, bundan ham zo'r bo'lib ketadi, xudo xolasa. Bosinglar kela, boshlar. Arqon to'qish biznesiga xush kelibsizlar do'stlar. 220 voltda ishlaydigan stanoklarimiz. Ishlashini qaranglar. Hozir svet yo'q ekan, shunga bir amallar. Ko'rib turganlaringizdek, bir nechta qaltaklar aylanib, to'qilib, mana bunaqa ishlar yapti. Mana bu esa haqiqiy arqon ishlar yapti. Bir metre de ishdi. Bu ish ham boshqacha boshqacha. O'chirib qo'ysak bo'lavardi endi aka. Opa, shovqinroq bo'lmay turadi endi. Hop ko'rib turgan arg'amchilaring Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston liboy joyga sotuvi ham bor xudo xolasa. Mana shu stanoklarniki ham bor. Arg'amchini sotuv bormi o'zi? Arg'amchi sotuvi bor. Xohlaganda qanga obyomda qilib beramiz. Qiziq yo'q-a uni? Qiziq yo'q. Sizdan Xitoygacha desa ham qilib berasizlar. Xitoygacha desa ham qilib beramiz. Bo'ldi. Hop, stanoklarimiz haqida qisqacha. Stanoklarimiz aka ko'pchilik hali o'zimga ham yozyapti. Qanaqangi ip chiqaradi? Bu stanok ip tanlamaydi. Xohlasa HB ip qo'ysa HB chiqaradi, sintetik qo'ysa sintetika chiqaradi. Xohlagan ip chiqaradi bu. Ip tanlaydigan stanok emas. Xohlagan ip bilan qo'ysalar, xohlagan mahsulotlarni chiqarib beradi. Bo'ladi. 220 voltda ishlaydi. 220 voltda ishlaydi. Kuniga necha metr?
Künüge bana İngilizce bağı çıkarıyken 3000 metre geçe. 3500 metre geçe. Bularımız 1000 metre, 1500 metre geçe. Hazır bana biz bunu şunçaki koyup koyduk. Samarkand'a yetkisi veriyoruz. Bir katta korkunca. İplarımız, raylarımız. Haklıken rengi de çıkarışa uğradı. İpte haklıken rengini koysalar da okuşa uğradı. Şu stanoylarda şu çıkan mahsulatlar şunlar. Ha, seriyo bora, ipleri bora. Seriyo olmaz, ipleri bor. Zor. Hop. Endi aytaylik, misol uchun 100 kilo ipdan arg'amchi to'qisa qancha foyda qoladi? O'rtacha bitta stanokda foydasi kuniga 200 ming so'm. O'rtacha. 200 ming bor. Bor. Narxi qancha endi buni? Narxini shu 700 qilib beryapmiz. 700 dollar. Aha. 700 dollarga o'p akalar. Kuniga 200 ming so'm bittasi topadi. Bu hazil ishmas, misol uchun, da? Oila yig'laydigan ish. Ne oylab qaraydigan bo'lsak, 3,5 mingga 5 tosalang kuniga 1 million so'm bor. Kuniga 1 million so'm bor. Boring yana qo'pol qilib hisoblab 2 oyda foydaga kirib oladi, sizni yo'llangan qoladi. Bu zo'r degan, zo'r biznes degan. Eng yaxshi tarafi qaysidir ko'chada yaxshiroq tochka top, ayda arendaga ol, balo battar yo'q, uyda, stanokda 220 ga ulaysizlar, varillatib chiqarib Damaskga bosib sotaverasizlar. Bitta reklamani berib qo'ysang, o'zi kerakchi zakaz tushadi. Xullas, bosish kerak. Ko'rib turganlaringdek, hamma yog'i normalni qilib ishlangan bu akamiz. Bu ishni pri bo'lib ketganlar. Hunday qilib turib, telefonni qilsang bo'ldi, muammo hal. Masha arg'amchi chiqaraman deb qidirib yurganlarga videosini sekin tashab qo'yamiz. Lenta yapalaqlisini ham chiqishadi. Video davomida ko'rsatib beramiz uni ham. Bemalol ko'rib, unisidan ham buyurtma berasizlaring bo'laveradi. Mana bu yerda krossovkalarni bog'icha bu yangiligimiz. Krossovka, trikotaj. Bu yo'q edi boshqa. Hech kimda yo'q edi. Xitoyda ham yo'q edi deb o'rayveraymi? Yangilik qilganmiz. Xitoyda bor, o'zimiz yangilik qilganmiz. Stanoylarimiz arzoni. Xitoydagidan arzon. Mana qarang. Narxini 700 dollar deyapsiz. Xitoydagi qancha o'shalar? Xitoydagi 3,5 ming dollar. 5 ta berarkanda. 3,5 ming dollar Xitoydagi bitta stanoyda narxi. Bularimiz ham o'sha bular narxi bilan bir xil qilib qo'ydik. Bu ham bitta galopkamiz o'rtacha kuniga 10 kilo tasha beradi. Misol, bitta galopga qo'yilsa, bitta galopga, ikkita galopga, uchta galopga va hokazo galopkasini qo'shib beraveramiz. Narxi o'zgaradi. 3 taligini 700 ga beryapmiz. Mana mana chiqargan mahsulotni ko'rsating. O'ta bejirimda bu. O beydeki emas, Turetski iplarga o'xshaydi. Qaranglar, sifatda. Qoyil qolib ketaman nimasi Farg'onaliklarga. Gap yo'q akalar, zo'r. Mana galopkasi bu siri yo'qmi? Ko'rsatavering bo'lsa-da aka. Mana mashina qilib kallani ishlatib aka, mana g'ijir-bijir oddiy ipdan shunaqa to'qimli ajoyib ip chiqarib berishyapti. 220 volt bu ham. 700 dollar. 220 ga ishlaydi. 700 dollar narxi. 700 dollardan qilib beryapti shu 3 ta galopkaligini. Manosi nima? Bunimiz o'sha bularda quvvat yetmaydigan yuqori qonga bularimiz. Bularimiz misol. Ha. Manostanlarimiz o'rtacha 5 kilo, 6 kilo oligacha chiqarsa 100 metri. Bu 10 kilo, 12 kilogacha chiqaradi. O'sha 100 metri yo'g'onligi o'sha 20 atrofida chiqaradi. Gap yo'q. Mana Liboydan bor ekan, arg'amchining hamma savoliga javob ekan. O kichkina o g'alta ketadi. Ha, matalkalarimiz ular o'zi uni ham qo'yib qo'yamiz. U ham g'alta tayyorlab beradigan. Bu bo'lsa o'sha odam band bo'lmaydi. Kichkina mana g'altalarimizni o'rab tayyorlab beradi shuna qilib. Mana shu tayyor qilyapti. Bu ham 220 volt tashlaydi. Bu ham 222. Bu ham shu bitta stanoyda narxida. Bu ham 700. Zo'r. Undan 5 ta, bundan 1 ta, narginidan ham 1 ta olsa mazi ekan-a. Bo'ladi. Kuniga 1,5 million, 2 million bor. Shunaqa. 220 volt bilan seriya narx deb tursinlar bo'ldi. Bu yangiligimizni ham ko'rsatib boramiz, aka. Sizdan xijolat bo'lmanglar. Hozir uyda ichida yana bitta yangilik bor, uni ham bitta ko'rsatib beramiz sizlarga. Akalar, qaranglar. Bu ulama soch emas. Bu oyoq kiyim, krossovkalarda, mana krossovkaniki uchida plastmassasi bo'ladi, mana. Ashunaqa urib beradigan stanok yo'q, ancha munchasi. Ishonaveringda, yolg'on gapirmayapman. Ancha muncha joyda yo'q. Birinchi mana shu akada ko'rganman. Narxi 3,5 ming dollar. Bu chachilgan holatda keladi. Bu Xitoydan keladi. Kamyob narsa bo'lganligi uchun borib, ustanovka qilib, terib, mana shunaqa ishlatib berishadi. Bu bilan nimaga bu yaxshi? Ipni narxi 2 barobar oshib ketadi.
50 foiz foyda qiladi bunda. Shunday bir kunda nech kilometr chiqaradi? Ne kilaga gaplashasizlarmi sizlar? Bog'i, aka, bog'i 2 so'mdan 3 so'mgacha donasi. Donasi. Abiyomga qarab kelishaveramiz. E, qoyil. Mana mayda ish bor-ku, zo'r tashlaydi-da, kela aynan ushasi bu. Mayda bu mayda emas. 10 ming dona hozir bizi o'sha sinab chiqaradigan 10 ming donaga chiqaryapti. Mana shu birashga chiqaryaptimi? 10 ming dona, 1 million deganimi? 2 so'mdan bo'lsa ham. Oo, foydasi xullas zo'r. Mana shuni o'zi bilan ham narmanli qo'shimchasiga soqqa qilib yuborasizlar akalar. Xullas Eldar Adams kanalda har doim eng yaxshi biznes ideyalar, biznes g'oyalar yoritib borilgan. Bundan keyin ham xudo xolisa xuddi shunaqa bo'ladi. Agar sizlarda ham bir ajoyib ishlab chiqarishlar bo'lsa, bemalol pastda raqamimiz bor, bizniki. Qo'ng'iroq qilib, reklama bersangiz bo'laveradi akalar. Bu akalarimizniki, mana shu stanoklar kerak bo'lsa, ekranda raqami turadi. Ushlarga qo'ng'iroq qilasiz. Cheklanmagan. Xohlagan rangida qilib beramiz. Bundan ham zakaz. Xohlagan o'lchamda rangida qilib berasizlar. Albatta. Zo'r. Kimga kerak? Kelaverasizlar. Xo'p akalar, aynan mana shu razmerdagi, mana shu turli arg'amchimiz faqat Xitoydan kelardi. Narxi sal qimmatlab qo'yganiga oxiri stanogini deshotaga yasab yubordilar. Xullas biznikilarga haligi yo'q-ku. Qaranglar, chegara yo'q, любой narsani yasaydi. 3 galovkali ko'rib turganlaringizdek, bir kunda 10 ming shtuk oyoq kiyim bog'i ishlab chiqarishga yetadigan ip chiqarib berar ekan. Bu ancha qimmatroq foyda qilsalaring bo'ladi bu stanoklar bilan. $700 aytib o'tganimizdek, atxo tiplardan chiqaryapti.